Olib qo'ygan best mashinamizni bozorga olib kirib qo'yganmiz. Hali videosi chiqmadi. Mana sizlarga videosi bilan narxini aytaman. Video davomida bitta ko'rsatib turib, bitta like bosib qo'ying, man sizga narxini aytaman. 2016-yil best mashinamiz, мокрый rang, shoxli variant bo'ladi. Ichlarini ko'rsataman. Zo'r holatda, rullari bor, qo'yilgan. Hop, Pioneer magnitofonlari bor, metan gazlari ham bor, ichlari qirilmagan, chizilmagan, сиденье lari ham oppoq mashina, zo'r, приятный hid kelib turibdi. Olib haydashingizga zo'r variant. Orqalarini ko'rsataman. Mashinani краска sini полный ko'rib, o'zimiz texnik ko'rib qo'yganmiz. Bitta краска si mana shu kapotda пятно si bor. Qolgan joyi top toza, bemalol ustanglar bo'lsa, olib kelib mashinani bemalol проверка qilib ko'rishinglar mumkin. Narxi 4200 so'rayotidi, 3800 ga beraveramiz. Past nomerlar qoldirdi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bitta like bosib, aka, obuna bo'lib qo'ying, bizani yo'qotib qo'ymaslik uchun. Sizlar qidirayotgan mashinalarni qo'yyapmiz. Joylar sog' bo'lsin, xizmat kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqarasizlar. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, akalar, bemalol bizga telefon qilasizlar. Mashinani naqd pulga sanab, pulinglarni sanab, mashinani olib qolamiz. Sotib berish xizmatimiz ham bor. Reklama Instagram, Telegram kanaliga qo'yib beramiz. Joylar sog' bo'lsin, bizani kuzatishda davom etinglar. Matiz qidirayotganlarga mana shu videoni tashlab qo'yasizlar. Tayyor gazlar bor, yurishlari zo'r holatda.